Albatta, Salim. Bugundan boshlab uydaman-ku. Albatta, qarashaman. Adasi, seriali boshlanadi. Birga ko'raylik, yonimda bo'ling. Ha, albatta, Salim. A serial bo'lsa, serial bugundan boshlab uydaman. Kel, yonimga o'tir. Kela qol. Serial ko'ramiz. Adasi, bolaga qarab turing, ovqatimni qilvoring. Ha, opke. Voy, otog'im, o'zim qarayman, uylamanku, axir. Opke, bola. Opke. Voy, bola. Voy, bola. Bola. Adasi, to'yimizni teskari ko'raylik. Adasi, Napoleonning xabariga qarashib oling. Adasi, Masturani opasi yerga qo'l ko'taribdi. Adasi, qaysi materialdan ko'ylak tiksam ekan? Adasi, Pirjanov yangi video chiqaribdi. So'zlarimni avvali hammaga salom, shirin kalom va musaffo osmon, ortimdan gap tarqatganlarga hamda g'iybatchilar sizga. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying. Kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.